Tug'ilib o'sgan uyni havosi boshqachada baribir. Dada, aya, men sizlarni ko'rishga keldim. Iy, dadasi, qizimiz keldi. Nima? Nima qilamiz? Ro'zg'ordagi narsalarni alohida zapas qilib qo'yganmisan o'zimizga? Ha, bo'ldi, sekin kutib ol endi. Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, qizim, rahmat, biz yaxshi. Uyda kamchilik bo'lmayaptimi? Yo'q, kamchiliklarim yo'q. Uylarni yig'ishtirib qo'yaymi? Yo'q, shart emas. Kecha opang kelib yuribdi. Chala yig'ishtirib ketibdi, yig'ishtirib qo'yaveray. A, shart emasdir, dadasi. Do'ppimi? Как раз erimga tusharkan o'g'lim. O, erimga tusharkan, buni ham o'g'lim. Paypog'im bor ekan. Ey, onang bu qizim, tinchlikmi? Ha, dadajon, siznikimidi? Ha, meni oyog'imda turuvdik-ku. Ha, yuvib kelaman-da bir poy qani. Boya kecha opang kelib yuvgan olib ketdi. Ha, bo'p. Bo'p, qizim, yaxshi yetor, yo'llaring bexatar bo'lsa, o'zing yaxshi qara, xo'p? Bo'p. Xo'p, yaxshi o'tirib. A, qizim, mana shu dadangni tashlab ketsang bo'lardi, hali menga ko'p kerak-da. Iya, dadajon, siz ham shu yerdamisiz? Ha. Ayasi qo'yaver, bari uyda hech narsa qolmadi-yu, men ham ketaver, ketib mana shu yerda yashayman-da. Ha, dadasi, indamasam ash qiznikiga ketayotgandingiz ham meni tashlab. Men qayerdan bilay, krovatda uxlab qolibman, aslida yuklashib yuboribdilar buni. On qarang. On qaragan, undan ko'ra keliningga ayt, uyga borib kelsin. Ro'zg'orni to'ldirsin endi. Ha? O'g'lingga telefon qil. Xo'p, telefon qani? Voy. Telefon? Assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizmi? Ye, va alaykum assalom, rahmat. Qani, yaxshi borib keldingmi? Qaqqa dadam bilan Shirinna ham yaxshimikan? Ha, rahmat, salom aytib yuborishdi. E, gap yo'q, salomat bo'lishsin. Yo'q desam ham qo'yarda qo'ymay bir labu narsa berib yubordi. Ashbellari chatadi. Mana qilib uyattiradida, mana shunaqa qilib. Olmaymiz degan sari. Madena narsa bor. Keyinchi? E, gap yo'q lekin, zo'r o'tdi. Zo'r yaradi. Malades lekin. Mana qo'yarda qo'ymaydi-da. Ajoyibda bular baribir. Ha? Uydagilar telefonni olib kelyapman. Wow! Samsung Galaxy A16 bu. Keng burchakli kamera, 6.7 dyumli ekran, tez zaryadga oladi. Telefonda og'ir o'yinlarni ham o'qiydi bu. Foto kamerasi dahshat, videolari ham zo'r chiqadi. Undan tashqari quick share fayl va videolarni ham jo'natishda вообще qiynalmaydi. Dahshat telefoni bu. Ammo ota-onangni ham dadaga qo'yib qolaman-da, zo'r telefonlar ishlatadi-da. Menga qara, buni qidirishi sarson bo'lishayotgandir. Bir labo narsa berib yuboribdi, shuni hurmati buni qaytarib beraylik endi. Ha, bo'pti, To'g'rimi? turing unda. Tur o'rningdan ketdik. Yaxshi o'tiribsizlarmi dada, aya? Charchamay. Bugun qizinglar sizlar ko'rgani kelib ketdi-yu. Ha. O'shanda adashib sumkasida sizni mana Samsung A16 telefoningiz borib qolibdi. Ha, shu bitta mana shu borganda. Ha, bitta shu borib qolibdi-da, qarang. O'sha bitta borib qolgan uchun ko'zga ko'rindi-da mana shu. Ha. O'shuning uchun shuni endi bilasiz, halol bo'laman. O'ziga olib kelyapman qayta. Albatta, holollik uchun qiziqib berganman. Joningiz omon bo'lsin. Mana, telefoningizni olib qo'ying, dadajon, mana. Bitta selfie. Oilaviy. Ha, oilaviy. Bo'l, oilaviy selfie. Qani, hammanglar turing. To'g'ri tur. Kulaverma, iflos. Dadang kuyovman, bo'ldi, jim. Ketdi. Vo, tiniqlikni ko'zimdan ham tiniq, bu. Hop. Hoppa, bo'ldi. Ha, ana esdalik bo'lib qolardi mana. O, o, i. Bosh qoling kuyov. Nimaga? Ko'zim yumilib qolibdi-yu meni.